vaziyatni tinchlantirish uchun Foriya Bulatining yangi volisi Naqibullo Foyiq e'tirozchilar bilan uchrashib, muammoni tinch yo'l bilan hal etilishiga ta'kidlashgan. Kecha kechqurun Nizomiddin Qaysorining uyi ustiga maxsus kuchlar tomonidan hujum uyushtirilgani xususidagi iddaolar namoyishchilarni g'azablantirgan. Ammo Shoin Qulurdusi Qaysorining uyiga amaliyot o'tkazilmaganini aytadi. Ularga ko'ra, harbiy kuchlar Maymana havo maydoni atrofida xavf tug'dirib kelgan shubhali bir necha uyga qidiruv amaliyoti o'tkazgan. Rasmiylarga ko'ra, mas'uliyati bo'lmagan qurollilardan hujumda 2 kishi o'lib va 2 kishi ham yaralangan va 21 kishi ham qo'lga olingan. Shuningdek, bir qator qurol aslahi ham va o'qlar ham amniyat kuchlar qo'liga tushgan. Bu qurol yaroq kimga oid bo'lgani hozircha ma'lum emas. Tadqiqot ishlari boshlangan. Boshqa tomondan Nizomiddin Qaysori 4 kundan beri qamoqda qolmoqda. Uning qayerda saqlanayotgani ma'lum emas. U go'yo o'z oila a'zosi bilan necha kun oldin suhbatlashgani ma'lum qilingan. Bosh qoralovchilik idorasi ham ularga dossiya kelgan kelmagani borasida hech narsa demagan.